O'g'lim, sen ham kap-katta bola bo'lib qolding. Men yo'qligimda oilani erkagi sensan. U qanaqa bo'ladi? Yaxshilab eshit. Iloji bo'lsa yozib olgin. Qara, bir oyda yeb ichish uchun 2 marta katta ro'zg'or qilasan. 4 kilogramm go'sht, 5 kilo un, 3 litr yog', 2 kilo shakar, 2 kilo sariyog', shedri solsadan olgin. 10 kilo kartoshka, 6 kilo piyoz, 3 kilo qizil, 3 kilo sariq sabzi, 4 kilo pomidor, 4 kilo bodring, 6 ta taglik. Taglik? Nimaga? Opang bilan jiyanlaring kelishadi. Jiyanlaringga. A opang qaytib ketayotganda taksiga o'tkazib yuborgin. 27 ming. 2 kilo makaron, 2 rishokka tuxum, 2 kilo mosh, 1 kilo sir. A 2 kilo kolbasa esda qolsin. Sut, qatiq, nonni kunora свежий olib kel. Sovun, порошок, shampun, chistol, bularni hammasini qanaqasini olasan, nechta olasan, oyingdan so'raysan. Lekin xarajatlarni hammasini yaqin do'kondan qilasan. 5-da oylik tushadi. Свет, gaz, issiq suv, sovuq suv hammasini vaqtida to'lab. Oying ishlaydi, lekin oyligini so'ramaysan. Aksincha, har kuni yo'l kirasi bilan tushligiga pul berib turasan. 134 mingdan. 21-da Murod tog'ang to'y qiladi. To'yini berasan 200 dollar. O'zingning telefoning, oyingning telefoni va Wi-Fi'ga pul to'lash esingdan chiqmasin. Oyingning ikkita gapi bor, 150 dollar, meni uchta gapim bor, 300 dollar. Ha, har 3 kunda mashinani zavod qilib tur. Lekin haydama. Bu oyda bir marta yangi kiyimlar olinadi. Oyingga, opalaringga va jiyanlaringga. E, manchi? Yo, sen o'zingga olmaysan. Chunki bu oyda sen mensan. Men o'zimga olmayman. Dada, ketmay qo'ya qoling. Nimaga? Qo'rqib ketyapman. Qo'rqma. Bu ish har bir erkakning boshida bor. Sen yaxshisi tayyor tur. Mustaqil bo'lishga va otasiz qolishga.